Assalomu alaykum. Hozir kunda Facebookda asosiy mavzu hisoblangan 3 nafar blogerni hibsga olinishi masalasida ikki og'iz fikr bildirmoqchi edim. Men Musannif Adhamni taxminan 4 yil 5 yildan buyon ijtimoiy tarmoq orqali bilaman. Yaxshi, shijoatli, halol, juda bir bosiq foydali, doim foydali narsalar haqida yozadigan, foydali narsalarni post qiladigan yigit deb bilaman, tarbiyali, munosibga taqvodor. Bu yigit faoliyatida biron marta noqonuniy yoki bo'lmasam agressiv bir bayonotni, shunaqa mazmundagi postni ko'rmaganman. Doim konstruktiv muloqot uchun doimo uni postlari ochiq bo'lar edi. Bundan tashqari davlatga biron bir qarshi yoki bo'lmasam biron bir buzuq narsani ham targ'ib qilganini biron marta uchratmaganman. Bir ikkita misollarni keltirsam, masalan, shu yil yozda sobiq bosh prokuror Rashidjon Qodirovni hibsga olinib, qiynoqqa solinyapti degan xabar chiqdi. Hattoki shunda ham Musannif ham shunday munosabat bildirdiki, hech qachon hech kim qiynoqqa solinmasligi kerak. Bu insonni qadr-qimmatini, huquqlarini tahqirlash deb bayonot bildirgan edi. Yoki bo'lmasam mana bu tungi klublar masalasida unda ham u garchi tungi klublarda aksariyat musulmonlar yoqlamagan, yopish kerak deb munosabat bildirgan bo'lsa ham u bu masalada anchagina xolis munosabat bildirdi. Umuman u taqiq yoki bo'lmasam to'xtatish, berkitish, yopish degan narsalarni targ'ib qilmas edi. U taklif va imkon berish, erkin qo'yish degan munosabatlarda shunaqa mazmunda o'zini munosabatini bildirardi. Men uni hayotda 2-3 marta uchratganman. Yaxshi, odobli inson sifatida menda taassurot qoldirgan. Men o'ylaymanki, hozirgi bo'lib o'tayotgan holatlar hammasi vaqtincha, u tez orada ozodlikka chiqariladi deb o'ylayman.